Assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Pazirg'om tumanida yashayman. Ismim Shoira Botirova Qudaqulova. Yoshim 55 da. Men mana shu kompaniyaga, Bigron kompaniyasiga kelgan paytim 2024-yil may oyida edi. O'zimda og'riqlar, charchoq, matkamda kichkina miomalar borligi sababli mana shu mahsulotlarni ichishga qaror qildim va kalsiy, koenzim, super omegalarni ichdim, lekin haqiqatdan keyin choylarini ichdim. Lekin haqiqatdan shularning foydasi bo'ldi. Mana hozir o'zimda hech qanday matkamda og'riqlar yo'q, sanchiqlar bor edi, bular yo'qoldi. Boshimda og'riqlar bor edi. Keyin charchoq bor edi. Butun tanamda hammasi o'tib ketdi. Men boshqa o'z aptekadan hech qanday boshqa dorilar nima qilmadim shu orada. Hammasi mana shu kompaniyani mahsulotlaridan deb o'ylayman. Hozir shundan keyin men toza ham bu nimaga ishonib oilaviy ishdik. Xo'jayinim, farzandlarim, nabiralarim hammamiz birgalikda ishdik. Allohga shukr.